O'zbekistonda elektr energiyasi tarmoqlarini modernizatsiya qilish dasturi doirasida iste'molchilarga yangi aqlli hisoblagichlar o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Uning narxi esa o'rnatib berish bilan birga 770 ming so'mni tashkil etmoqda. Fuqarolarda o'z navbatida ushbu summani kim to'laydi? Uning narxi elektr energiyasi tariflariga qo'shiladimi degan haqli savollar paydo bo'lmoqda. O'zbekiston energetika vazirligi kun.uz muxbirining shu masalaga doir savoliga javob berdi. Bu qurilma hisoblagich qancha turadi summasi? 700 ming. 770 ming deb yozilganini ko'rdim. 770 ming so'm deydi. 770 ming bo'ladigan bo'lsa, O'zbek energiyasi xarajat o'zini yonidan qilyapti. Bu qanchalik o'zini qoplaydi va necha yilda qoplaydi? Buni hisoblab ko'rganmisizlar? Hisoblagichning narxi faqat hisoblagichi o'zini narxi hozirgi kundagi kontrakt bo'yicha 49 dollar. Bu mahalliy ishlab chiqaruvchilarniki. Zavoddan hisoblagich chiqib ketgan kundagi markaziy bank kursi bo'yicha hisob kitob qilib so'mda bular demak shot fakturani yozib beradi. Narigi zavodimizda ham narx bir xil. Endi Xitoydan keladigan shotchigimizning narxi Osiyo taraqqiyot bankida tenderdan g'olib olib keladigan narx bu 64 dollar. 63.85 mi shunaqa. Bu hisoblagich o'zini qachon oqlaydi degan savolingizga javob aytaman. Har qanday bunday yirik loyiha texnik iqtisodiy asoslarda ishlab chiqiladi. Maxsus, demak, institut tomonidan. Bu yerda bir guruh texnik mutaxassislar ishlasa, bir guruh iqtisodchilar ishlaydi. Va u yerda albatta savol tug'iladi. Iste'molchiga sotiladigan elektr energiyasining narxi qancha? Chunki bu hisoblagichni qo'yganimizdan keyin biz qandaydir yo'qotishlarni oldini olamiz. Ana o'sha yo'qotishni oldini olganimiz miqdori aniq. Lekin miqdori biz tarifga ko'paytirsak, summa chiqadi. Bir yilda qancha summa bizga iqtisod qilib berish chiqib keladi shu. Uning so'zlariga ko'ra, hisoblagichlarni o'rnatishdan avvalgi texnik iqtisodiy asoslarni ishlab chiqishda 2017-yilgi tariflar shartli ravishda olingan va ikki xil usulda hisoblangan. Aytishim mumkin 2017-yilni narxlarida 2017-yilda tariflarida kelib chiqib hisoblaganimizda ikki xil metod bilan hisoblangan. Eng demak haqiqatga yaqin metod bo'yicha hisoblaganimizda 8-9 yil davomida bu tizim to'liq o'zini oqlaydi degan xulosa berilgan. Endi bu degani 8-9 yil davomida iste'molchi tarifga qo'shilgan ma'lum bir summa bo'yicha buni to'lab berish shart degan joyi yo'q. Sababi biz boshqacharoq yondashganmiz. Vazir o'rinbosarining so'zlariga ko'ra, olinadigan xalqaro kreditlarning barchasi uzoq muddatli bo'lib, 20-25 yilni tashkil etadi. Ya'ni tizimni barpo qilish uchun olingan kredit shuncha muddat davomida qaytariladi. Oladigan kreditlarimiz hammasi juda uzoq muddatli. 20-25 yil. Bu tizimni qurish uchun biz olamiz kreditni, 20-25 yil qaytaramiz. 20-25 yil davomida biz o'sha kreditni elektr energiyasini sotgan pulimizdan ma'lum bir qismini qaytarish evaziga qoplaymiz. Katta loyiha borki, dunyoni har qanday energetika kompaniyasi bilan ko'rsanglar, katta loyihani shunaqa imtiyozli uzoq muddatli kreditlarni olishga harakat qiladi. Biz bu loyihani amalga oshirishda, nafaqat bu loyihani, umuman energetika tarmog'idagi barcha loyihalarni amalga oshirishda aynan shu imtiyozli kreditlardan foydalanamiz. Bu Osiyo taraqqiyot bankini krediti, bu Jahon bankini krediti, bu Islom bankini krediti, bu Osiyo infrastruktura bankini krediti, bu Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankini krediti. Eng arzon kreditlar hozir bular. U shuningdek yangi hisoblagichlarni o'rnatish bo'yicha moliyaviy manbalarni ham ochiqladi. Bular Osiyo taraqqiyot banki va majburiy ijro byurosi jamg'armasi mablag'laridir. Ko'p o'ylaganmiz moliyalashtirish manbalarini. Va hozirgi kunda moliyalashtirish manbasi ikkita asosiy manba bor. Bu demak, Osiyo taraqqiyot bankining imtiyozli krediti va majburiy ijro byurosining jamg'armasi bor. Ana o'sha jamg'armadan ajratiladigan mablag'lar. Jamg'armadan ajratilgan mablag'larni biz ertaga tarifga qo'shmaymiz, chunki u beg'araz yordam sifatida keldi, uni tarifga qo'shish haqqimiz yo'q. Osiyo taraqqiyot bankidan olgan kreditimizni qaytarishda bu tarifni ma'lum bir qismi shunga yo'naltiriladi.
Lekin bitta narsani tushunishimiz kerakki, elektr ta'minoti, elektr ishlab chiqaruvchi korxona, har qanday korxona bo'lsa, uni mahsulot elektr energiyasi, u hamma xarajatlarini elektr energiyasini sotuvdan tushgan mablag'lar hisobidan qoplaydi. Ya'ni biz shu elektr energiyasini aholiga sotsak, elektr hisoblagich uchun alohida qo'shimcha ustama qilamiz degan fikrdan ketganmiz. Bu narsa yo'q. Mana 295 so'm bo'ldimi? Shuna ma'lum bir miqdori shu hisoblagichlarga xarajatga yo'naltiriladi. Ma'lum miqdori kabelga, ma'lum miqdori transformatorga, ma'lum miqdori stansiya qurilishiga. Ma'lum miqdori eski stansiyalarni, demak, remont qilib, ta'mirlab, hozirgi kundagi holatda bo'lsa ham hech bo'lmasa ishlab turishni ta'minlashga yo'naltiriladi.